Texnik jihatdan tartibga solish sohasida nazorat inspeksiyasi Toshkent shahar bo'limi xodimlari bilan birgalikda isitish moslamalarining texnik reglamenti va standart talabiga muvofiqligini o'rganish maqsadida O'rikzor bozorida nazorat tadbirlari xaridi amalga oshirilmoqda. Assalomu alaykum. Bu yoqda kim? Mana bu. Yaxshimisiz? Grantdan qoldim. Anaqada. Grant qolmadi. Mana shu. Sizlarda bor edi o'tgan safar Bizlarda kelgan. bor edi. Bizlarda tugasa bozorda tugagan bo'ladi-da degan. Necha puldan bular? 7,3. Mana bu 68. Eng kichkina variant. Chidamliligi qanaqa uni? Yaxshi. Kichkina размер bu. Katta размер. Farq shunda, kichkina. Bundan katta. Narxichi grant bilan bir xil bular narx. Grant 7 chiqqanda. Nima u 7 nima? 7 da. 7 dollar. Bu qancha? Bu 6,8, bu 7,3. Necha pul dedingiz buni? 7,3. 3. 90 nechi mingdir chiqadi. Ming ham chiqib 95 mingga chiqsa kerak mana. Garantiyasi qanaqa? Garantiya shu ishlab tekshirib beradi. Nechta kerak bo'ladi aka? 3 ta. Keyin yonini. Bu yoqda kim akalar? Siz grant kerak ekan, grant anaqa bor-ku, quyosh pech. Bor aka. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, shundan xuddi o'zidan. Chunki naryoqda ko'rdim, tugab qolibdi ularda. Necha pul qilyapsizlar buni? Biz ishlab chiqaramiz. Ha, o'zlar ishlab chiqarasizlarmi? Ishlab chiqarish qayerda? 7 dollar. 7 mi? 90. Bu Nechta? 3 ta. 3 ta uring. Mashinani olib beraman. Mashinani? Orqada. Ha, konteyneringiz bormi? Ha, bo'ldi. O'zlaring ishlab chiqaryapsizlar hammasi. Bu gap yo'q. Mana bu bular ham sizlardan olgan ekanda. Tugab qoldi deb. Sal nariroqdagi. Ishlab chiqarish qayerda? Laboratoriya tahlillari natijalariga ko'ra, bozorlarda va ayrim savdo shoxobchalarida sotilayotgan Grant rusumli elektr pechlari texnik reglament, markirovka va belgilangan standart talablariga javob bermasligi aniqlandi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mazkur mahsulotlardan foydalanish inson hayoti va mulki uchun jiddiy xavf tug'diradi. Chunki texnik talablar buzilgani oqibatida tok urishi, elektr kabelining haddan ortiq qizib ketishi, hatto yong'in chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Produksiyalarda markirovkasi yopishtirilgan bo'lishi kerak. Birinchi o'sha испытания ning birinchi показатели прочность маркировка da. Hozir bu обогреватель imizda yo'q markirovkasi. Chunki biz hozir buni, masalan, nechi напряжение da ishlashini, bu 220 da ishlaydimi, 230 dami, 240 dami yoki 380 da ishlaydimi, o'sha narsani bila olmaymiz. Birinchidan, keyin bu standartga javob berish uchun, masalan, standartda yozilgan markirovkadan, masalan, мощность ini o'lchaganimizda 10% ko'p bo'lmasligi kerak, 5% kam bo'lmasligi kerak. Yozilgan markirovkadan. Bizda hozir markirovka yozilmagandan keyin hech narsa bilan biz сравнивать qila olmaymizda buni. То есть hozir buni, masalan, потребляемая мощность, o'sha demoqchi bo'lganim, ko'p bir 60-70% показатель larni ko'rish uchun markirovkasi kerak bo'ladi. Bu yerda esa markirovka yopishtirilmagan. Endi mana bu narsani markirovka deb oladigan bo'lsak, а так просто o'zi mahsulotni o'zida bo'lishi kerakda. Mana, masalan, bu yoqda bitta mahsulotni ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda o'zi yozilgan bo'ladida. Mana. Mana bu yerda mana shunaqa yopishtirilgan bo'ladi markirovka. Mana bu ko'chib ketmaydi. Keyin bizni испытания miz ham bor, прочность markirovka. Нефрас тканевый anaqa bilan 15 sekund o'chirib turganimizda mana bu yozuvlar o'chib ketmasligi kerakda. Shunaqa markirovkaga shunaqa talabi bor. Endi bu produksiyada nimagadir yo'q ekan. Mana shunga o'xshagan хотя бы kichkina markirovkasi bo'lishi kerak edi. А так bunga qarab qilsak ham bo'ladi. Просто показатель endi bilmadim qanchalik. Qolganlarini endi o'sha sinov jarayonida ko'ramizda результат larini. Hozircha markirovkasi yo'q, да, mana shunga qarab. Америка, вот это говорит маркировка. То, что вот здесь написано, напряжение, мощность, показатель larni ko'rsak ham baribir brak chiqadi konstruksiyalardan, masalan. Мощность ini ko'rganimizda ham bu нагревательный прибор bo'lgani uchun мощность ikkita tomoniga ham talab borda. Mana, masalan, bu yoqda 1000 vatt deb заявлять qilyapti, 1000 vattda ishlaydi deyapti. Hozir -5 +10 gradus bo'lishi kerakda. Man 1100 dan oshib ketmasligi kerak мощности и 5 bo'lsa, 950 dan kam bo'lmasligi kerakda. O'shandan 950 dan kam yo 1100 dan katta chiqsa, уже брак hisoblanadi mana shu показатель lar. Вот. Sinov jarayonida. Endi sinov jarayonida. Hozir bu paka olib kelgandan keyin 24 soat комнатный, mana shu xona haroratida turishi kerak, moslashish kerak, chunki сразу испытание boshlanmaydi. Keyin 24 soat turgandan keyin o'sha birinchi programma qilib olamiz, men boya aytgan 6035 1 2024, 6035 230 ГОСТ lari bo'yicha programma qilib olamizda. И keyin bitta bitta boshlanadi o'sha прочность, маркировка, защита от контакта системы находится под напряжение, o'sha ток утечки при рабочей температуре. Keyin влагостойкость ga qo'yiladi. Mana клим kameramizda 48 soat turadi. Undan keyin o'sha keyingi испытания lar shunday ketaveradi, davom etaveradi. Texnik jihatdan tartibga solish inspeksiyasi vakillari iste'molchilardan hushyor bo'lishni, xarid paytida mahsulotning markirovkasi, ishlab chiqaruvchi va sertifikat ma'lumotlariga e'tibor berishini so'ramoqda. Agar savdo shoxobchalarida sifatsiz yoki soxta mahsulotlarga duch kelsangiz, bu haqda darhol 1880 qisqa raqami orqali texnik jihatdan tartibga solish inspeksiyasiga xabar bering.